Birinchidan bu tavsiyani har tomonlama ko'rib chiqishimiz kerak, kontekst ma'nosida. Mana yaqindagina Moliya vazirligining o'zining gapirig'i bo'yicha 2018-yilning yarim yilligida davlat byudjeti tanqisligi kuzatiladi. Agar inflyatsiya darajasi 17-18% bo'lsa bu yil va keyingi yilda 17-18% tashkil etsa, davlat byudjeti daromadlari kelib bo'layotgan xarajatlar orqasidan ulgurmay qoladi degan gapni Jamshid Qo'chqorov janoblari o'zlari aytdilar. Shunday ma'noda har qanday oylikni oshirish masalasi bu 2 marta emas, 7 marta o'ylab bir kesadigan narsa. Chunki byudjetdan oylik maosh oladigan har qanday kategoriyadagi xizmatchilarning oyligini birontasini oshirsa, boshqa kategoriyalarning oyligini ham oshirish kerak. Chunki davlatdan maosh olib ishlaydigan kategoriyadagi hamma xodimlarni mavqe obro'si bir xil bo'lishi kerak. Bu degani o'qituvchi bilan harbiy xizmat qiluvchi bir xil oylik olish kerak deganim yo'q, lekin ularni o'rtasidagi mavqei bir xil bo'lishi kerak. Ya'ni qandaydir kategoriyadagi byudjet xodimlarini yuqori ko'tarib, qandaydir kategoriyani past qo'yish, bu o'sha sovet davridan qolib ketgan bir illat. Shunga biz barham berishimiz kerak. Lekin masalan, prokuratura tizimidagi xodimlarni yoki ichki ishlar tizimidagi xodimlarning maoshlari avvaldan yuqori va hozirni o'zida yana demak, bu maoshlar ko'tarilyapti, jumladan milliy xavfsizlik xizmati xodimlarini ham. Nima uchun aynan o'qituvchi va shifokorga kelganda bu katta masalaga aylanyapti deb o'ylaysiz? Bu jihatdan agar qaraydigan bo'lsak, davlat byudjetidan maosh oladiganlarning oylarini sekin-sekin tenglashtirish masalasi qo'yilayotgan bo'lsa, bu jihatdan to'g'ri qo'yilgan masala. Lekin umuman byudjet xodimlarini oyligini olish masalasi yana inflyatsiyani yana ko'tarishga olib kelishi bu aniq gap. Men hozir bitta kategoriyani ikkinchi kategoriyaga qarama-qarshi qo'yish tomonidan emas, byudjetni ijrosi masalasi qanday qiyinchiliklar vujudga kelishi masalasini ko'rib chiqaman. Albatta, sotsial nuqtai nazar, ijtimoiy nuqtai nazardan qaraganda u aytish mumkin o'qituvchilar va boshqa kategoriyadagi byudjetdan oylik oluvchilar, meditsina xodimlari masalan juda muhim ishlarni bajaradi, sotsial ta'minotchi xodimlari juda muhim ishlarni bajaradi. Albatta, ularning oyligi boshqalarga nisbatan juda ham past bo'lib ketgan bo'lishi mumkin, lekin bu ishni juda ehtiyotkorlik bilan boshqa sohalar bilan solishtirgan holda olib borish kerakki, yana disproporsiya bo'lmasligi kerak. Chunki biron xodimni oyligini oshirsangiz, biron ishxonada ham boshqasi ham yugurib keladi, nima mening oyligimni oshirmaysiz, men undan ko'ra ko'proq xizmat qilaman, men undan ko'ra davlatga yoki korxonaga ko'proq foydam tegadi degan gaplar ko'tariladi. Lekin ikkinchi tomondan maoshlarni ko'tarmasdan turib, deyiliga o'sha mana xalq ta'lim vaziri aytayotgan yoki prezident Mirziyoyevni o'zi aytayotgan ta'lim sohasidagi, sog'liqni saqlash sohasidagi islohotlarni amalga oshirish mumkinmi? Mana xalq ta'lim vaziri chiqib aytdiki, o'qituvchilarning maoshlarini bir necha foiz emas, bir necha barobar oshirish kerak deb aytdi. Bu biroz populizm bilan bog'liq gap, to'g'risini aytganda bir necha barobar oshirishga hozir imkoniyat yo'q. Agar bu kishi bir necha barobar oshirish haqida gap masalan qo'yatgan bo'lsa, umuman olganda kesinlikle qarshiligi yo'q, lekin byudjet shunday narsaki, bu balansga bog'liq. Bir yoqda foyda, bir yoqda kamomad. Shu agar oshirish mexanizmi va uni oshirish uchun ketadigan mablag'larni topish mexanizmini ham bu vazir taklif qilsa edi, hamma tikka turib chapak chalgan bo'lardi. Lekin bitta xalq ta'limi vaziri emas, Shermatov emas, prezident Mirziyoyev ham allaqachon moliyachilarga, deylik, o'qituvchilarning maoshlarini ko'tarish uchun zarur mablag'ni topishni buyurdi. Qayerdan topadi bu odamlar mablag'ini? Yo'q. Masalan, har qanday oliy o'quv yurtiga ham, boshqa ta'lim muassasalariga ham ketadigan mablag'larning bir nechta kategoriyasi bor. Investitsiya kategoriyasi, yangi qurilish, yangi binolar, yangi inshootlar qilish, bularni hammasini balki qayta ko'rib chiqish kerakdir. Ularni balki sonini kamaytirish kerakdir. Sifatini oshirish kerakdir. Buni kompleksni kompleks jihatdan ko'rib chiqish kerak, chunki birdaniga bittagina elementni ketadigan xarajat, bitta element, ya'ni maoshga ketadigan xarajatni oshirish masalasi qo'yilayotgan bo'lsa, boshqa xarajat moddalarini qisqartirish masalasi ko'tariladi. Qachon oshirish mumkin, Abdulla aka, siz nazaringizda qachon oshirish mumkin o'qituvchi va shifokorning maoshini? Qachon vaqti keladi? Balki bugun vaqti kelgandir, men uni aniq ayta olmayman. Bugun vaqti kelmagan deb ayta olmayman, chunki siz mana men vazirning gapiga qanaqasi chiqolmayman, chunki ularni balki maosh boshqa byudjetdan maosh oladigan kategoriyalardan ancha orqada qolib ketgan bo'lishi mumkin. Men buni tushunib yetaman, lekin bu degani birdaniga bir necha marotaba ko'tarish imkoniyatimiz bor, byudjetda shunday mablag'lar bor degan gap emas. Men yana bir marta aytmoqchi bo'lgan gap, umuman fikrga qarshiligi yo'q, lekin bunday fikrni yuritishdan oldin
bunday ishni mablag'i qanday bo'ladi degan masalani hal qilish kerak, keyin gapirish kerak. Agar bunday gap masala qo'yilmasa, bu quruq populizm. Endi mana xalqaro valyuta jamg'armasi nafaqat o'qituvchi va shifokorlarning oyligini oshirmaslikni, ayni paytda energiya resurslariga narxlar o'sib borayotgani sabab tabiiy gaz va boshqa energiya manbalariga narx va tariflarni ko'tarishni ham tavsiya qilyapti. Ya'ni narxlar oshyapti, o'syapti, bu o'z navbatida odamlarning noroziligiga sabab bo'lyapti hozirni o'zida. To'ppa-to'g'ri. Bu fikrga biz, masalan, men iqtisodchi sifatida butunlay qarshiman. Mana oddiy misol keltirishim mumkin. Biron bir korxonada siz rahbar bo'lsangiz, biron kishi kelib, "Meni oyligim ko'taringizsa, sizdan ketadigan birinchi savol, xo'sh, oyligini ko'tarish uchun sen nima ishni qabul qilding? Qanday ishlarni bajaryapsan? Nima ishlarni to'g'ri qilasan, nima noto'g'ri qilasan" degan savolni ko'tarib, ya'ni undan kelayotgan foydani, korxonaga kelayotgan foydani analiz qilasiz. Xuddi shunday energiya sohasida agar narx ko'tarish masalasi bo'layotgan bo'lsa, avvalambor ularni ishlab chiqarish texnologiyasi qanday bo'lyapti? Bu texnologiyada kamchiliklar qanday? Ularni orqasida narx o'stirib kelayotgan omillar qanday? Bularni oldin analiz qilay. Ya'ni oxirgi narxga energiya elektr energiyasi yoki gaz energiyasini oxirgi narxiga kelib taqaladigan hamma xarajatlarni qanchalik to'g'riligi, qanchalik isbotlanganligini bir-bir o'rganib chiqish kerak. O'shandan keyingina agar amin bo'lsak, hamma xarajatlar to'g'ri ko'rsatilgan, bu siz imkoniyati yo'q degan bir fikrga kelinsagina, undan keyin energiya resurslariga narx ko'tarish masalasini qo'yish mumkin. Lekin bunday analizni biz ko'rganimiz yo'q, biz bilmaymiz. Shuning uchun birdaniga ular nimani xohlasa, nima deydi, shu masalan ketdan yurish, bu xuddi haligi itni dumidan o'zini o'zi quvgan quvish bilan barobar. Hech qachon yetib ololmaydi o'zini dumiga. Bir yoqdan energiya resurslariga narx oshirsangiz, ertaga hamma yonda narx oshirish kerak bo'ladi. Bu yana inflyatsiyaga olib keladi. Inflyatsiya olib kelib yana energiya resursiga taqaladi. Xullas, shunday qilib hamma davlatlar o'zini atrofida o'zi aralashib qolgan. Bu xalqaro valyuta fondining eng asosiy, ya'ni 25 yildan beri berib kelayotgan taklifini eng asosiy qismlaridan bittasi bo'lib kelgan doim. Oilalarni oshirmaslik, inflyatsiyani ustidan qarashlik. Maqsad nima, Abdulla aka? Xalqaro valyuta jamg'armasi bu bilan O'zbekistonda deylik nimaga erishmoqchi? Ya'ni oilalarni oshirmang deyish bilan. Butun dunyoda nimaga erishgan bo'lsa shuncha shunday, ya'ni energiya resurslarini narxini ko'tarib turib, xalqaro energiya resurslarini olib sotuvchi korxonalar O'zbekistonga kelib, bemalol ishlashiga sharoit yaratib berish. Shu, ya'ni O'zbekiston energetik bozorini xalqaro energetik bozorga kirishiga bir sharoit yaratib berish. Buni endi masalan MVF bilan hamkorligini qaytadan yo'lga qo'ygan, o'sha mana qarzlar olayotgan deylik, prezident Mirziyoyev biladimi? Albatta, albatta. Ularda kuchli komanda bor, kuchli taqlidchilar bor. Lekin besh qo'l barobar. Birinchisini ishlasangiz, biri hammasi ham og'riydi. Besh barmoq barobar. Birinchisi bir og'riydi. Shuning uchun menimcha ikkita yomon narsadan yomonrog'ini yoki yaxshirog'ini tanlash bu juda ham muhim narsa. Ya'ni Mirziyoyev ayni paytda, demak, o'sha o'tkaziladigan iqtisodiy, ijtimoiy islohotlarni salbiy oqibatlarini yumshatishga ham urinyapti desak bo'ladimi? Buning uchun resurs bormi? Eng katta masala shu. Eng katta masala shu. Albatta, prezident buni ko'rib turibdilar, uni yonini olishga harakat qilmoqda. Birinchidan, eng muhim narsa bu masalada shoshma-shoshalik yo'q qilmaslik haqida doim gapiradilar. Ikkinchidan, o'zingiz ham ko'rdingiz, soliq siyosatini bu yil agar katta defitsit byudjet kamomatiga olib keladigan bo'lsa, bu yildan ketmaymiz deb aytdilar. Mana yana ikkinchi masala. Ya'ni har bitta qadamni qilishdan oldin yetti o'lcha bir kesilyapti. Bu juda ham to'g'ri gap. Ya'ni xalqaro valyuta jamg'armasini byudjet xodimlariga maoshini oshirmaslik to'g'risidagi tavsiyasi pisand qilinmaydi. Shundaymi? Ya'ni baribir maoshlar oshadi deb kutishimiz mumkinmi? Ba'zi bir sohalarda oshirmay bo'lmaydi, chunki ilgaridan tarixiy disproporsiya juda ham kuchli bo'lib kelgan. Lekin buni yetti o'lcha bir kesish kerak. Birdaniga shunaqa bo'pti ekan deb qilib ketilmaydi. Umuman keyin bir necha martalab oshirish haqida umuman gap bo'lishi mumkin. Ba'zi bir foizlar haqida gap bo'ladi. Masalan 10%, 15%, 25%. Lekin uni mablag'i qayerdan bo'ladi? Birinchi navbatda o'rganib chiqiladi. Ya'ni MVFni tavsiyalarini so'zma-so'z bajarishga majbur emas O'zbekiston hukumati. Hech qachon majbur bo'lmagan, bo'lmaydi ham. MVF o'zlarining tavsiyalarini beradi. Ulardan haligi butunini butunga kuchini kuchiga chiqariladi. Ya'ni kreditga bog'lanmaganmi bu shartlar? Bog'lanadi albatta, lekin MVF ham ularda ham aqlli insonlar, ular ham biladi qaysi masalani birinchi navbatda amalga oshirish mumkin va qanday templarda qaysi masala birpas o'zining yechimini kutib turadi. Xalqaro valyuta jamg'armasi bilan doim muzokaralar, bu muzokaralar bitta raund, ikkita raund bilan hal bo'lmaydi, yillar davomida bo'ladi bu muzokaralar.
Endi xalqaro valyuta jamg'armasini yordamisiz, kreditlarsiz deylik. Islohotlarni amalga oshirish mumkinmi yoki majburmi bu kreditlarni olishga? Meni shaxsiy fikrim mumkin. Chunki nega olyapti? Chunki bu xalqaro valyuta fondini krediti puli nima biz uchun unaqa kuchli omil emas. Ularning ishonchi biz uchun omil. Ularni bizga kredit berishi boshqa investorlar uchun katta bir nima desakim, signalday bir gap. Kafolat, garantiya. Hamma gap shunda. Xalqaro valyuta fondi bilan ishlayotgan mamlakat, demakki, o'zining islohotlari dunyo tomonidan tan olingan degan bir gap bilan barobar.